Assalomu alaykum hammaga. Biza navbatdagi ko'mir toplanishimizni bitirib yakunladik, do'stlar. Biz hozir Qoraqalpog'iston Respublikasi Ellikqal'a tumanidamiz. Bo'ston mahalla, ikkinchi rayonda yana yer ekan bir. Bo'ston ko'cha 23, ha, Bog'bon ko'cha 23 joydamiz. Berimizni 4 finalda boshladik. Bugun yoqib qizdirib topshirdik. Uyimizda ko'mir котёл установка etib berdik. Самодельный sistemada o'tib berdik, demi подработка bilan. Jamlanmamizni ko'rsatib, tanishtirib o'taman sizlarga. Bu uyimizda 3 zamonaviy duralumin batareyalarımızdan установка etib berdik. Uyimizda общий 167 bo'lgan zamonaviy batareyalarimiz ishlandi. 40 metr 32ligimiz, 60 metr 25, 30 metr 20ligimiz steklik turba, 5 metr 130lik turbamiz mo'rlik, 2 metr esa 150 SB'simiz ketdi. Uyimizda общий 10 era batareya qo'yildi. Bu birinchi batareyamiz. Har bir batareyamizda shu har doimgidek kranik qo'yib 90 gradus qo'yib o'zini rezon o'rnatib berganmiz. Bu yine birinchi batareyamiz. Bellarimiz ham oyoqqa xalos pomidor qoldi. Punktini tushirib, sozni kesib, obratgani shu to'g'ridan yuborib, turib yubordik. Nima uchun desa, boshqa yerdan kelsak, уже uzoq bo'lib ketardi. Ko'rsalar, уже eshigimiz ham ko'p tushib chiqaversa, уже qaynatib boshlaydi u. Bu yoqdan kelsak, уже 7-8 metr uzoq bo'lib ketardi. Shuning uchun yaqin bo'lishini hisobiga holda shu yerdan yubordik. Dushlar ham o'zini razmeridan tushib, devorlarimiz ham 4,5 santim ochib qo'ydik, do'stlar. Bu birinchi batareyamiz. Berimiz yo'l yonidan kiraverishi del hisobda ekan. 6ga 3 metr ekan berimiz. 20 bo'lib ketib, bir yerga eshikdan kirgandan tashlab berdik. Undan esa ikkinchi batareyamiz berimiz zol ekan. 6ga 4, 24 bo'lib ketib qo'yib berdik. Kvadratini hisoblagan holda. Bukimlarimiz bukilishini devorimizdan siqlarib bir xil urvenda. Turbalarimiz esa shu 4,5 santim ochiq. Bu ikkinchi batareyamiz. Bu yoqda esa uchinchi batareyamiz. Berimiz spalnicha ekan. 5,5, 3,5 ekan berimiz. Berimizga 20 bo'lib ketib qo'yib berdik, do'stlar. Berimiz shu an bu yon chap tarafda yo'li ochiq. Shuni inobatdan holda razmerini sal kattaroq etib qo'yib berdik. Bu uchinchi batareyamiz. Bunda esa to'rtinchi batareyamizni berimiz spalnicha ekan berimiz ham. Beramiz shu 5,5, 3,5 ekan. Berimize 16 bo'lib etib qo'yib berdik. Berimiz o'rta joy bo'lgan hisobini normal etib davom kichkinamiz. O'zini razmerida qo'yib berdik. Bukimlarimiz ham mana 90 gradus bukib, rezva yonib qo'yib berdik. Bu to'rtinchi batareyamiz edi. Bakımız turbasını ham şuradan chiqarib berdik. Bellarimiz 32 bo'ldi. Berimiz esa 18 bo'lib qo'yib berdik. Berimiz hozircha kuxnyasi, keyin spalniya bo'ladi ekan. Berimiz ham bu yon devorimiz ochiq. Shuni reversini sal kattaroq etib qo'yib berdik. Bu esa 5-batareyamiz edi. Bu yoqda esa 6-batareyamiz. Berimiz Avon ekan. Berimiz 20 bo'lka. Bu yog'imizda esa 15 bo'lka etib qo'yib berdik. Bellarimiz Balashobodga esa 32lik bo'ldi. Tubamiz esa shuni taxta polni sazni kesib to'g'ri kotelimizni chiqarib berganmiz. Kotelimiz shu divanning orqasida. Padashani to'ydan chiqarib yubordik. Bu esa 6-batareyamiz. Bu yoqda esa 7-batareyamiz. Bu batareyamiz birinchi toshga bo'lgani uchun sal yarim ilib qo'ydik. Biz kranik qo'yishdan maqsad quruq remontda yozdirib olish emas. Shunday yaqin kotelimizga yaqin yerlarni sal yarim etib o'tkazib qo'ysangizlar, bu ko'mir rasxodidan ham foyda bo'ladi. Bu 6-batareyamiz, bu yoqda esa 7-batareyamiz. Bu yog'imizda og'amiz tozadan qurab solgan ekan. Bu yerimiz garajchi, garajimizda qo'yilmadi. Bu yerimiz esa koridor. Bu koridorimizga 8 bo'lka etib qo'yib berdik. Bu divan arkası, shu yog'i eyvon tarafi. Polimizni endi o'rta chiqarib, yonimizga o'tirib yubordik. Hech yerimizda kompensator yo boshqa narsa bo'lgani yo'q. Bu 8-batareyamiz. Bu yoqda esa bonisi. Mana arkasida esa kuxnisi bor. Palasidan shu yerdan o'tirib yubordik. Bu yerimiz esa 10 bo'lka etib qo'yib berdik. Divanimizdan ham 8 santa ochib berdik. Batareyalarimizni ham ochib mana. Ertaga bugun sovuqda kafelda man qiynalib o'tirmaydi. Batareyani yozdirib olib, sovuqni urib yana qistirib qo'yaveradi. Bu 9-batareyamiz bu. Bu yoqda esa yana 10-batareyamiz. Bu yerimizga 20 bo'lka etib qo'yib berdik. Bu devorimiz bu yon ham ochiq, bu yon ham ochiq, 4 bosh 3 taraf ham ochiq bu devorimiz. Shuning uchun razmeridan katta etib qo'yib berdik. Devorimizdan ham 6 sant ochib berdik berimiz. Endi kotelni ko'rsatib tanishtirib o'taman sizlarga. Masalan, kotelimiz 4 kitobli utupli bo'lgan variant. O'rnatib berdik berimizga. Kotelimiz gradusi 50 gradus, yoqqanimiz ham 3 soat bo'ldi. Boshlaylik. Yanımızdan nasos, xolasa samotok, xolasa nasos sistema, ventilatorlarimiz, yanımızda ise Nero firmasından termostatlarımız. Bu ise YouTube kanalımızın logotipi. Moğollarımız 130'luk oldu. Ezbisimiz ise 150'lik. Stiklarımızdan klasikeden vurup bilintirmeyi verdik yine. Nasosumuz ise Faysal firmaniki garantiyalar bilan ustanib ketib berdik. Ventilatorimiz ise 85'lik bo'ladi. Bundan kattasi katta, kichkinasi kichik bo'ladi. Uyimiz общий qo'l haqqi, hamma narsasi bilan 36 million so'm pul bo'ldi. Это помню. Keyin котёл imiz расход esa 30 kilodan 60 kilogacha yoqishga qarab и погода ga qarab. Mida ko'miri yonmaydi, unaqa shu 16 desa tap quyib yoqasizlar. Qolgan hamma narsa yonadi. Esa kuzatib boringlar. Kanalimiz rivoji uchun obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Kimga shunday xizmatlar kerak bo'lsa, past nomerga qoldiraman, aloqaga chiqaverasizlar. E'tibor uchun rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.